Pau Brazil nomli qizil daraxt sharafiga Braziliya mamlakatining nomini qo'yishgan. Ilgari mazkur mamlakat Terra de Santa Cruz nomi bilan atalgan. Bu esa tarjima qilinganda muqaddas xoch yeri ma'nosini beradi. Shu kabi Braziliya haqidagi eng qiziq va antika ma'lumotlarini Turfa olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. Braziliyada eng yirik shaharlar soni 2 bo'lib, ular San Paulo va Rio de Janeiro hisoblanadi. Braziliyada davlat dini yo'q, biroq 2014-yilgi ma'lumotlarga ko'ra, mamlakatning 74% aholisi nasroniylik diniga e'tiqod qiladi. Rio haqida yana bir fakt. Hozirgi Rio shahri zamonamizning eng kuchli arxitektorlaridan biri Oskar Niemeyer tomonidan loyihalashtirilib, 3,5 yil ichida qurib bitkazilgan. Rio de Janeiro so'zi tarjima qilinganda yanvardagi daryo ma'nosini beradi. Bu shahardagi Iso Masihning haykali hozirgi kunda yangi davrning 7 mo'jizasidan biri hisoblanadi. Braziliya futbolni sevadigan insonlar mamlakati. Endi fakt, ushbu mamlakatda istiqomat qiladigan 74,5% odamlar e'tibor bering, jinsidan qat'iy nazar futbolni sevadi. Bu mamlakat terma jamoasi futbol bo'yicha o'tkazilgan barcha jahon chempionatlarida ishtirok etgan sayyoramizdagi yagona mamlakat terma jamoasi sanaladi. Bundan tashqari futbolga moslab barpo etilgan stadionlar soni ko'pligi bo'yicha ham Braziliya jahonda rekord o'rnatgan mamlakatdir. Bu yerda har bir shaharda hech bo'lmaganda 2 stadion mavjud. Braziliyaliklarning futboldan tashqari yana bir dunyo tan olgan mashg'uloti bo'lib, bu ham bo'lsa raqsdir. Shuning uchun ham har yili fevral oyida poytaxt Rioda 4 kun to'xtovsiz kecha va kunduz raqs karnavali o'tkaziladi. Bu karnaval hozirgi kunda dunyodagi eng katta karnaval sanaladi. Braziliya dunyoda eng ko'p olma yetishtiradigan mamlakat hisoblanadi. U olma eksporti bo'yicha jahonda yetakchi o'rinda turadi. Bundan tashqari Braziliya iqtisodiyotiga qahva eksporti ham muhim hissa qo'shadi. Bu mamlakat qahva yetishtirishni 1727-yildan keyin boshlagan. O'shanda qahva bu yerga Fransiyaning mustamlakalaridan biri Gvianadan olib kelib, keyin o'zlashtirilgan. Endi siz uchun juda antika ma'lumotlardan biri. Braziliyada haydovchilarga kechki soat 22:00 dan ertalabki 5:00 gacha svetoforning qizil chirog'ida ham harakatlanishga ruxsat berilgan. Bu nima uchunligini eshiting. Braziliyada avtomobil o'g'rilari shu darajada ko'pki, avtomobillarning pullik to'xtash joylarida ham avtomobillarni o'g'irlab ketisharkan. Hukumat avtomobillarni o'g'rilardan himoya qilish maqsadida haydovchilarga qizil chiroqda ham kechki payt to'xtamay yurish imkonini bergan. Braziliyada eng ommaviy va ko'p qo'yiladigan ismlar erkaklarda Gabriel, ayollarda esa Julia hisoblanadi. Braziliya insonlarining ismlari 3 qismdan iborat bo'ladi. Birinchi o'zining asl ismi, ikkinchisi onasining familiyasi. Uchinchisi esa otasining familiyasi. Endi misol, Gabriel Rodriguez Almeida. Bu braziliyalik kishining hujjatdagi ismining to'liq aytilishi. Braziliyaning 15% aholisining savodsizligini inobatga olsak, ya'ni bu mamlakat aholisining 15% o'qish va yozishni umuman bilmaydi. Braziliyadagi uylarda 1 yoki 2 emas, 3 vannaxona bor. Bu yerda oddiy kambag'al oilada ham xizmatkor bo'lib, Braziliyada ishchi kuchi juda arzon hisoblanar ekan. Braziliya politsiyasi dunyodagi politsiyalar ichida eng vahshiy va shafqatsiz sanaladi. Bu yerda politsiya ruxsatsiz, agar u sizni to'xtatsa, qo'lingizni cho'ntagingizga solishingiz ham siz uchun fojia bilan yakunlanar ekan. Braziliya politsiyasi hamisha o'zi bilan 2 o'qlangan qurol olib yuradi va uni ishlatishda hech qachon qiynalmaydi. Jinoyat va jinoyatchilik haqida yana bir fakt. Braziliya qamoqxonalarida mahbuslarni agar u bir kitobni oxirigacha o'qib chiqsa, qamoq muddatini kamaytirishar ekan. 2 kitob o'qisa, yanada kamaytirishadi. Bu hukumatning fuqarolarni savodli qilish uchun o'ylab topgan tadbirlaridan biri ekan. Braziliya eng ko'p turist qabul qilish bo'yicha ham jahonda 9-chi o'rinda turadi. Bu yerda tasavvur qiling, 4000 ta aeroport mavjud. Bu degani ushbu ko'rsatkich bo'yicha, ya'ni aeroportlar soni bo'yicha Braziliya Amerika Qo'shma Shtatlaridan oldinda degan gapdir.
Braziliyaga har yili o'rtacha 6 millionta sayyoh tashrif buyurar ekan. Sizdan faqat like, turfa olamni kuzatishda davom eting. Yangi va yaxshi ma'lumotlar oldinda.